Wiki Films Private Limited namoyish etadi. Ushbu film 2001-yilning 13-dekabrida Dehli shahridagi parlament saroyiga terrorchilar tomonidan uyushtirilgan hujum natijasida qurbon bo'lgan politsiya ofitserlari xotirasiga bag'ishlanadi. Ularning fojiali o'limi hukumat rahbarlarini jamoat joylarida xavfsizlik choralarini yanada kuchaytirish kerakligi haqida jiddiy o'ylantirib qo'ydi. Va bu ishni kimningdir zimmasiga yuklash zarur edi. U kim? Otash qalb. Rollarda Vinod Khanna, Bobby Deol, Amisha Patel, Kabir Bedi, Rati Agnihotri, Ompuri va boshqalar ishtirok etishgan. Tasvirchi Nirmal Joni. Bastakor Jatin Lalit. Rejissor Naresh Malhotra. Sir, olingan ma'lumotlar to'g'ri ekan. U Santador mehmonxonasida 29-xonada yashiringan ekan. Agar uni vaqtida qo'lga olsak, terrorchilar rejasidan ogoh bo'lar edik. Mehmonxonani qurchab olganmiz. Ruxsat bersangiz hujumga o'tamiz. Biz tayyor. Yo'q, yo'q, hech qanday hujum bo'lmaydi. Mehmonxonani bir tomonda kinoteatr, ikkinchi tomonda ayollar yotoqxonasi, orqa tomonda esa kasalxona joylashgan. Shuning uchun mehmonxonaga politsiyachi emas, oddiy fuqaro sifatida kirishimiz kerak. Chandr va Patel, sizlar mehmonxona ishchilari yonida turasizlar. Sizlar esa navbatchidan xonaning ikkinchi kalitini olib, yotoqxonaga kirasizlar. Yodingizda tutinglar, buyruqsiz o'q otilmasin. Xo'p bo'ladi, sir. Hello. Hello. Hello, menga qovurilgan qo'y go'shti, tovuq go'shtli palov va sabzavotli salat keltirsangiz. Iltimos, tezroq. Bo'la qoling. Sir, qanday noningiz? Iltimos, ikkita yog'li non keltiring. Ha, yana tuzlangan piyoz ham esdan chiqmasin. Joyingdan qabrlama. Qo'lingni tort. Qo'lingni tort. O'rningdan tur. Meni hibsga olishdan sizlarga nima naf? Qahramonligingiz uchun bir ikkita nishon berishadi xolos. Rafiqalaringiz esa qolgan umrini azira ko'z yosh to'kib o'tkazadi. Bilaman, davlat sizlarga juda kam ish haqi to'laydi. Men esa sizlarga shunday ish haqi to'laymanki, hatto tasavvur ham qila olmaysizlar. 10 million, 10 millionga nima deysan? Gapir. O'yla. Ablah, bizga pora bermoqchimisan? Bu pora emas. Ozodligim uchun to'lanadigan haq. Ko'pam jig'imizga tegaverma. 30 million. 40 million. 60 million. Ovozingni o'chir. So'nggi marta aytayapman, 100 million, 100. Sen bizni kim deb o'ylayapsan? Vatan uchun jonimizni berishga tayyormiz. Yo'ldan qochinglar.
Kechiring. Kechiring meni, sir. Bu hostelni himoya qila olmadim. U gazetaxonada yolg'iz o'zi emas ekan. Uni sheriklari ham bor ekan. Qaysi tomondan o'q uzishga niyat bilmay qoldim. Bir zumda ko'zdan g'oyib bo'lishdi, sir. Xayrli tong, sir. Salom, siz kimsiz? Qovrilgan qo'y go'shti, tovuq go'shtli palov, sabzavotli salat, ikkita yog'li non va 100 million. Ichkariga kiring. Demak, siz o'sha kelishuvimizdan xabardor ekansiz-da. Asar, gap shundaki, sizlar xonaga bostirib kirishinglardan oldinroq terrorchi telefonda tushlikka buyurtma berayotgandi. Men shaxsiy mehmonxona bo'lishni juda istardim, sir. Menga atiga 10 million bersangiz kifoya. Qolgan 90 millioni sizga yetsa kerak. Shunday mukofotga loyiqman deb o'ylayman. Keyin esa mehmonxonamdan siz uchun alohida xona buyurtirib qo'yaman. Siz istagan vaqtingizda u yerga kelib dam olishingiz mumkin bo'ladi. Kelishdikmi? Ha, seni mehmonxonangga borib turaman. Faqat sen bu yerni tark etganingdan keyin. Shunday qilib sen yagona guvoh eding va bu yerga o'z ajalingni izlab kelibsan-da. Xoyin. Sir, nima bo'lganda ham bu bo'limamiz shaniga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shunday deb o'ylaymiz. Matbuot bundan xabar topmasligi kerak. To'g'ri, yaxshi ish bo'lmadi. Xoyin o'z gunohiga yarasha jazosini oladi, ammo bu bilan hamma politsiyachilar nomiga dog' tushirish yaramaydi, axir. Hamma o'z fikrini bildirib bo'ldimi? Politsiya shani, hurmati. Aynan shunday deyishingizni bilardim. Hozir sizlar faqatgina o'zingizni o'ylayapsizlar, ammo unutmang, biz eng avvalo oddiy xalq himoyachilarimiz. Odamlar bizga ishonish, tayanish o'rniga bizdan qo'rqishyapti. O'zini hurmat qilgan har qanday inson politsiya xodimi bilan to'qnash kelmaslikka harakat qilyapti. Politsiya mahkamasidan uzoqroqqa yurishga harakat qiladi. Bularni hammasiga o'sha Bavar singari yaramas, vijdonsiz politsiyachilar sababchi. Agar qonun yo'l qo'yganda u singari nomardlarni o'z qo'lim bilan otib tashlagan bo'lardim, biroq davlat qonunni buza olmayman va sizlarga ham bu ishni qilishga yo'l qo'ymayman. Hech kimni qonunni buzishga haqqi yo'q. Har bir politsiya ofitseri xalq oldidagi majburiyatlari va burchini to'liq anglab yetishi lozim. Politsiya ofitseri o'z shaniga dog' tushirmasligi kerak. O'z kasbiga sodiq qolmog'i shart. Ha, agar har bir shahardan shunday oliy janob komissarlardan bo'lganda, shaharda jinoyatchilik tag tomiri bilan qurib ketgan bo'lardi. Juda to'g'ri. Xonim, salom, do'konimizga xush kelibsiz. Hozirgina eringizni televizorda ko'rsatishdi. Nima xohlaysiz? Choy, kofe yoki boshqa narsa? Yo'q, tashakkur. Biror nima xarid qilarmiz deb kiruvdik. Xush kelibsizlar, marhamat. Bemalol do'konni aylanavering. Hoy, ishlar qalay? Rahmat, hammasi joyida. Ko'nglingiz istagan narsalarni olishingiz mumkin. Oyi, keling, mana uni olaylik. Shifqara, Ofatjon ekanmi? Bunday jononlarni qo'ldan chiqarmaslik kerak. Shu sohib, u qizga ko'zingizni qirini ham tashlay ko'rmang. Axir u politsiya komissarining qizi. Agar u politsiya komissari bo'lsa, men talabalar uyushmasining raisiman. Hech bir politsiyachini kollejimiz hududiga kirishga yuragi betlamaydi. Birgina ishoram bilan talabalar butun shaharni ostun-ustun qilib yuborishadi. Qani ketdik. Olqa. Anu, nima bo'ldi? Kimdir meni o'pib oldi. Xo'sh, qizaloq bo'lsam senga yoqdimi? Qani ayt. Gapir. Anu, tinchlan qizim, Anu. Tinchlan. Shoshmang, shoshmang. Gapimga quloq soling. Bu kollej talabalari har kuni do'konga kelib, albatta biror g'alvani boshlashadi. Meni kechiring, menda ayib. Bezorlar, ularni yaxshilab adabini berish kerak. Yaramaslar, hoziroq dedingki qo'ng'iroq qilaman. Bir zumda ularni tavbasiga tayyotirib qo'yadilar. Qo'ysangiz-chi, oyijon, foyda chiqmaydi. Dadam ularni qonun hukmiga havola qilishdan boshqasiga o'tmaydilar.
نام من اسمم ابخای پرتب یاشم 26 ده من خوب بیم آلی جناب انسانلر بلن قول بیرب سورشش اساسی خصوصیاتم ایسه ناپاک آدملرن قول نقص کنم ده قولر من قرالم گیلنده خود ده خاضر گیده Hey, bas qil. Yo'ldan qochinglar. Bas qilinglar. Kollejda to'polon qilishga uyalmaysanlarmi? Axir. Sir. Politsiya komissarining o'rinbosari Abxay Pratap Singhman. Xo'sh. Shunday qilib birgina ishorang bilan shaharni ostin-ustun qilmoqchimiding? Politsiya bu ishlaringga maxliyo bo'lib qarab turadi deb o'ylaganmiding? Sen talabalar uyushmasida raissanmi, shundaymi? Shuning uchun ham seni barcha do'stlaring oldida do'posladim. Agar sen biror siyosiy partiya rahbari bo'lganingda, o'sha partiya ofisida seni adabingni berardim. Agar shtatning qonun chiqaruvchi palatasida a'zo bo'lganingda, seni nomzoding qo'yilgan saylov okrugida boplab changingni qoqqan bo'lardim. Hatto parlament a'zosi bo'lgan taqdiringda ham seni ayab o'tirmasdim. Jinoyatchini hibsga olmay jazosini berish. Mana shu meni shiorim. Bilib qo'y. Bittasini o'ng qo'li sinibdi, ikkinchisini chap qo'li, to'rt nafari esa kasalxonaga tushibdi. Akam ularni boplab adabini beribdilar-da. Bo'la qol tezroq. Lekin men uni bu ishini ma'qullamayman. Mayli, bir kun kelib o'z xatoyingni tushunib olarsan, o'g'lim. Dada, hech qanday xatoga yo'l qo'yganim yo'q-ku. Bo'ldi, tortishmanglar. Sen necha qilgan ishing to'g'rimi? Kollejga bosirib kirib, talabalarga tan jarohati yetkazgansan. Dada, ular bezorlar edi. Lekin sen politsiya ofitserisan-ku, o'zingni bunday tutishing yaxshi emas. Hammasi qonuniy yo'l bilan, ya'ni avval bildirgi tuzish, keyin tekshiruv ishlarini olib borish, undan keyin esa ishni sudga oshirish bilan hal qilish. Sudga deysizmi? Agar ularning ishlari sud hukmiga havola qilinganda, birorta talaba guvohlik bermasdi. Natijada ish yopilardi, shunday emasmi? Iya, komissar sohib, yaxshimisiz? Janob sudya, aytingchi, sud jinoyatchini jazosiz qoldirgan holatlar ham bo'lib turadimi? Nimalar deyapsiz? Sud jinoyatchilarning 1%igina jazoga. Yo'q, 10%igina. Men esa 1% deyapman. 10%igina. 1%. 10%. 1%. Ma'zur tutasizlar. Kechirasiz, hozir rafiqam bilan gaplashib olay. Qani, berg yurchi. Baribir nohaq. 10%. 10% deyapman. Qani yur. Doim nohaq gapirasan. O'g'ri, o'rni ushlang. O'rni ushlang. Qancha pulni o'g'irladi? 200 rupiyami? Obba, 200 rupiya uchun shuncha vahimami? Ortidan yugurishga ham arzimaydi-ku. O'g'ri, o'rni ushlanglar. U pullarimni olib qochdi. Sohib, u meni hamyonimni o'g'irladi. O'rni ushlanglar. Ushlang la'natini. Ushlang. Qo'yib yuboringlar meni. Meni hamyonim o'g'irladi. Bas qilinglar. Siz shu yerda kutib turing. U bilan o'zim gaplashaman. Qani, biz bilan yuring-chi.
Hoş. Chindan ham uni hamyonini o'g'irladingiz? Ha, o'g'irladim. Hamyonda qancha pul bor ekan? Atigi 200. 200 rupiya. Ha, mayli do'stona bo'lishib olamiz. Sizga 50, sizga 50, menga esa 100. Ya? To'xta. Nega senga 100? Axir men o'g'irladim-ku. Qochinglar. Yo'ldan qochsangiz-chi? Hay, o'tib ketay. Nari turing. Nari turing, tinchlikmi xonim? Kimdir taqinchog'imni o'g'irladi, iltimos qilaman, hammani tekshirib ko'ring. Tekshirib ko'ring? Qanday qilib axir? Unda qanday topaman? Men gapirsam maylimi? Gapira qo'y, kim o'g'irlaganini bilasanmi? Ana u qiz oldi. Hay, qani sen o'g'irladingmi? Yo'q. Unda seni tekshirib ko'rishga to'g'ri keladi. Bunday qilishga haqqingiz yo'q. Axir siz erkaksiz-ku, men esa qiz bo'laman. Nima bo'lgan taqdirda ham meni tekshirishga haqqingiz yo'q. Faqat so'roq qilishingiz mumkin. Ha, o'zi ko'nglim sezganda sendek nazokatli qiz o'g'irlik qila olmaydi. Taqinchoqni aynan men o'g'irladim. Nima? Meni hududimda o'g'irlik qildingmi? Katta xatoga yo'l qo'yibsan. Men juda badjahl odamman. Qandayligini allaqachon bilib bo'lganman. Qani gapirchi, menga sherik bo'lasanmi yo'qmi? Bu bilan nima demoqchisan? Taqinchoqni yarmi yoki naqd pul? Sen menga pora bermoqchimisan? Juda aqlli qiz ekansan. Odamni ichini topasan, shoshma. Qachongacha arzimaga ishlab bilan shug'ullanib yurasan? Men bilan bog'lansang, afsuslanmaysan. Mana bu tashrif qog'ozim. Qo'ng'iroq qilarsan, a? Ha, mayli, xayr. Sahib. Asti so'ramang, sohib. Men Jamol Mehtaman. Shu mehmonxona menejeri. Asti so'ramang. Biz uni jinoyat ustida qo'lga tushirdik. Shunchalik ustomon ekanki, kassadan naqd 50 ming chiqarib olibdi. Asti so'ramang. Uni ko'rsangiz, nahotki shu qiz o'g'irlikka qo'l ura olsa deb o'ylaysiz. Ko'rinishidan bir ham sodda, nazokatli. Asti so'ramang. Uni ma'sum ko'zlari sevib qolasiz uni ko'rsangiz. Hech narsani so'ramaymi? Yo'q. Uni albatta so'roq qiling. Yuring, yuring men bilan. Iltimos. Qochinglar yerdan, qochinglar, chetga o'tinglar. Mana sohib qarang, bu o'sha o'g'ri qiz. Eshi komissar mo'vini Abxay Pratap Singhman. Men esa Ramperiman. Bunday go'zal qiz faqatgina qalblarini o'g'irlashga qodir, pullarni emas. Ay, asti so'ramang, sohib. Nega qotib qoldingiz? Uni go'zalligini ko'rib ketmasin. Yo'q, aslo. Hoziroq uni politsiya mahkamasiga olib borib, shunday so'roqqa tutayinki, barcha kirdikorlarni o'zi ochib tashlaydi. Bu masalan shaxsan o'zim hal qilaman. Meni mahkamaga emas, temir yo'l vokzaliga olib ketsangiz yaxshiroq bo'lardi. Gap shundaki, pullarni chindan ham men o'g'irlaganman. Ishonavering. Tushunmadim, nega bunday deyapti? Axir u o'g'ri emas-ku. Lekin siz tashvish chekmang. O'ljani doim politsiyachilar bilan baham ko'raman. Siz ham o'z ulushingizni olasiz. Kelishib olamiz degan umiddaman. Xo'sh, 10% sizni qoniqtiradimi? Kammi? Unda 20%. Bu ham kammi? Unda 50%mi? Yaxshi, unda 25%ini siz oling, qolgan 25%i meniki. Toba, 50%ga ham bo'lmayapti. Sohib, to'xtang, kechirasiz. Qarang, men ahmoq komissar muomini ekanligingizni hisobga olmayapman. Mayli, 99% sizniki bo'la qolsin. Menga esa 1% ham yetadi. Axir pulni men o'g'irladim-ku. 50 mingdan 99% qancha bo'lardi? Shoshmang. Kecham hisobiga yetolmayapman. Qani chiq. Siz chindan meni olib ketmoqchimisiz? Mashinaga o'tir dedim. Axir 99% sizga dedim-ku. Chiq mashinaga. Axir sohib, menday go'zal qizni politsiyaga olib ketishga uyalmaysizmi? Meni qo'llarimga kishan solasizmi? Unda ahvolim nima kechadi? Nahotki rahmingiz kelmasa, menday qizni voliga qo'yib o'tirmaysiz, sohib. Keling, kelishib qo'ya qolaylik. Maqsadingiz nima o'zi? Axir o'ljani 50%ini sizga berishga roziman dedim-ku. Hech narsani tushunmayapman. Unday desam ham bo'lmaydi, bunday desam ham. Gap bu yerda deng. Sohib, nima uchun 50%ga ham ko'maganingizni endi tushundim. Siz meni kim deb o'ylayapsiz? Men bir ma'suma qiz bo'lsam, go'zalligimga maftun bo'lib vaziyatdan foydalanmoqchisiz. Ha, niyatingiz menga ayon. Siz nomusimga tajovuz qilmoqchisiz. Men yordamga chaqiraman, yordam beringlar. Ovozingni o'chir. O'chir. Hat.
aytyapti. Ha, shunday qilmoqchiman. Yolg'izligingdan foydalanib, muhabbat og'ushida mast bo'lmoqchiman. Baribir qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Men esa hamma narsaga qodirman. Tushundingmi, har narsaga? Shuning uchun ahmoqlik qilma. Jimgina o'tir. Agar yana gapirsang, otib tashlayman. Qani bor, mashinadan tush. Qani bo'l dedim. Qani bo'l, ko'zimga ko'rinma. Yo'qol. Yosh bolani o'zginasiya. Bat o'zi ham kelishgangina. Uni maftun etganim aniq. Rahmat, hammangizdan minnatdorman. Sizlar tufayli nihoyat o'z maqsadimga erishdim. Demak, topibsan-da. Ha, yana qanaqasini deng, barvasta aqlli mard. Axir u politsiya komissarining o'g'li-ku. Nima, uni otasi politsiya komissarimi? Ha, yana qanaqa komissardagi u barchaga o'rnak ko'rsatadi. Unda men albatta fan doktori bo'laman. Politsiya ofitser bilan bir marta uchrashib, qanaqasiga doktorsan? Ey, Mehram aka, axir men Mumbai politsiyasi mavzusida ilmiy ish yozibman-ku. Tushunarli. Ilmiy ishim asosiy bobini unga bag'ishlayman. Uni oilasida yana kimlar bor? Oyisi, keyin sen bilan tengdosh singlisi bor. Ah, juda soz. Unda bir amallab uni uyiga kirishim kerak bo'ladi. Asta so'rama, lekin qanday qilib? Mana bunday. Lele, Dilip, tinchlikmi? Nega yig'layapsan? Shu paytgacha sendan hech narsa so'ramagandim. Endi so'ramoqchiman. Yo, menga pul kerak emas. Yo, kerak emas. Bo'limamiz shiori begunohlarni himoya qilish va aybdorlarni jazolash shunday-a. Biz uni himoya qilishimiz kerak. Sir. Kimni? Kim haqida gapiryapsan? O'sha haqida, shunaqangi go'zal, lekin kambag'al. Navqiron, biroq omadsiz. Hoy, Dilip. Hozir, sir. Hozir uni olib kelaman. Kiraver, Mumbaydagi eng baxtiqaro qiz. Bo'la qol. Nima sen? Ha, sir. O'sha kuni ko'rganlaringiz bari yolg'on edi. Hozir siz ko'rayotgan narsalarning barchasi haqiqat. Men bir baxtiqaro qizman. Nahotki ko'rmayotgan bo'lsangiz. 4 kundan beri tuz totganim yo'q. Sezilayotgandir. Maqsadga ko'chsang yaxshiroq bo'lardi. Nima xohlaysan? U biror ishga kirmoqchi, sohib. Haliga aytmoqchimanki, ish qidiryapti. Shunaqa. Ha, sohib. Agar meni ishga olsangiz, hayotim ham o'z iziga tushib ketarmidi? Biror chorasini ko'rishga to'g'ri keladi. Kel, ertaga uchrashamiz. Seni ba'zi bir odamlar bilan tanishtirib qo'yaman. Rahmat. Katta rahmat. Yura qol, yura qol. Sohibning ishlari juda ham ko'p. Yur. Rahmat. Bir necha kundan beri tuz totmagan bo'lsang, unda juda nochor ahvolda ekansan-da, to'g'rimi Dilip? Ha, to'g'ri, to'g'ri. Bemalol taomlarni tanlayver. Yo'q, sir. Agar menga biror ish topib berganingizda sizdan minnatdor bo'lardim. Ishni albatta topamiz, topamiz. Bundan xotirlanma. Avval iqtisod, keyin siyosat, ofitsiant. Nima xohlaysan? Sizlar? Nima, ularni taniysanmi? Yo'q, men ularni qayerdan ham tanirdim. Ular avval politsiyada xizmat qilishardi. Ammo sen, yo'q, senga o'xshagan bir o'g'ri qiz ularga pora bergan uchun mana natijasini ko'rib turibsan. Suv keltiring, qani bo'ling. Bolaqo. Istaganingni buyuraver. Bugun seni o'zim mehmon qilaman. Sen? Nima, uni ham taniysanmi? Yo'q, tanimayman. Bu tilni tanimayman.
Bu bechoraning ham qismati ana va ikkalovinikiga o'xshab ketadi. U politsiya inspektori edi. Ammo senga o'xshagan bir qizni qarmog'iga ilinib, ishini ham lavozimini ham yo'qotib o'tiribdi. Shundaymi, ofitsiant? Xo'sh. Nega indamaysiz? Gapiring. Ikkita tovuq sho'ri olib kel. Xo'p, ser. Afu etasiz, ser. Are? Voy xudoyim. Terlab ketibsizmi? Qani, suvdan ichib oling. Are? Ye? Nima bo'ldi? Ha, o'zim ham uni tanisangiz kerak deb o'ylagandim. Kechagi kunga qadar u 5 yulduzli mehmonxona menejer lavozimida ishlardi. Ammo senga o'xshagan bir qiz bilan til biriktirib, menga noto'g'ri ma'lumot beribdi. Natijada men qimmatli vaqtimni zoya ketkazdim. Natijasini endi asta so'rama. Mana bu yerga qo'ying. Qani bu? Xo'p. Buyuravering. Ertaga yangi yana bir ofitsiant paydo bo'ladi. Shundaymi, Dilip? Sir, meni kechiring. Jo'na bu yerdan. Men haligi o'sha ofitsiant sen bo'lasan. Xo'p. Ha, men o'z so'zimni ustidan chiqaman. Sen ham ana shu restoranda farosh bo'lib ishlaysan, shundaymi? Kechirasiz u, nahotki men farroshga o'xshasam. Men siz o'ylaganchalik nochor ahvolda emasman. Meni ismim Rampiari emas, balki Sanjana Ray. Doktor Ramesh Rayni qizi. Amerikadan kelib Mumbai politsiyasi va poraxo'rlik mavzusida ilmiy ish yozmoqchisan. Shuning uchun ham pora olmaydigan halol ofitserni izlayapsan, shundaymi? Ha, meni izlanishlarim o'z nihoyasiga yetdi, chunki shunday ofitserni topdim. Yo'q, men unday deb o'ylamayman. Ilmiy ishing mavzusiga mendan ham ko'proq otam, politsiya komissari Adesh Pratap Singh to'g'ri kelsalar kerak. Fikr, meni ular bilan tanishtirib qo'yasizmi? Albatta, lekin biror bir nima tamaddi qilib ol. Qo'ysingiz-chi, Afxay sohib. Afxay sohib, ularni gunohidan o'ting. Ular meni iltimosimga ko'ra ish tushgandi. Iltimos, Afxay sohib, ularni kechiring. Mayli, ularni kechiraman. Faqat bitta shartim bor. Meni Afxay deb chaqir. Afxay. Abxay. Не знаю. Seni ko'rdim u, xushimdan ayrildim. Muhabbat nashidasidan sarmast bo'ldim men. Kya hoga? Jaan bina chali jaye dil to gaya. Hayo rabba kuch kho gaya hayo rabba kuch
tujhe chum lo aapin piye zara jhum lo aane lagi mujhe ko sharam dekhe koi mera sanam kaisa besharam ho gaya hai o rabba kuch ho gaya hai o rabba kuch ho gaya दिल तो गया मेरी तौबा अब क्या होगा जान भी न चली जाए दिल तो गया हायो रब्बा कुछ हो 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 Sanjana, bular... Ular seni oyinglar. Baxtli bo'ling. Mumtoz musiqaga qiziqadilar. Sazli xolvani juda mazali tayyorlaydilar. Ota va o'g'ilni doim rosaga keltirib yuradilar. Qizlarini esa har kuni bir nimaga o'rgatadilar. Bu esa seni singling Anu. Akasidan 5 yosh kichkina. Barcha aka singillar singari bir-biringizni juda yaxshi ko'rasizlar. Ba'zida esa janjallan bo'lib turadi. O'g'lim, unga oilamizni barcha sirlarini ochib beribsan-da. Yo'q, u haligi meni haqimda-chi? Men haqimda unga nimalar deding? Salom. Salom, qani o'tir. U sizni juda maqtadi. Bundan menga nima foyda? Ammo bir narsani ishonch bilan aytishim mumkinki, halol politsiya ofitserini izlab topganing rost. Bu haqda siz ham bilasizmi? Men hammasidan xabardorman. Amerikadan qaytgach, u bilan tanishish maqsadida nimalar qilganingni ham bilaman. Lekin aslida... Dada, u siz haqingizda yozmoqchi. Siz menga yordam berasiz. Ha, lekin ilmiy ishingni men haqimda emas, Abhay haqida yozganing ma'qul. Balki sen uni jinoyatchilar ga hukmni u emas, oliy hakam chiqarish kerakligiga ishontira olarsan. 50 yil oldin chiqarilgan qonunni himoya qilish uchun shunday ish tutishga majburman. Axir buning uchun qonunni buzishing shart emas-ku. Achchiqni achchiq kesat deyishadi. O'zingni qo'lga olishni o'rgan, Abhay. Men eng avvalo jinoyatchini jazolash tarafdoriman. Uslubing noto'g'ri. Men o'zimga ishonaman. Qo'ysangiz-chi, hech bo'lmasa mehmonni hurmat qilsangiz bo'lardi. Oyi, dadam birinchi bo'lib boshladilar-ku. Ularga biror sabab topilsa bo'ldi. Rekordingmi? Har kuni shu ahvol. Ona bola bir bo'lib menga tashlanishadi. Yolg'iz o'zim qolaman. Axir men siz tarafman-ku. Sen mug'ambirsan. Biror narsa kerak bo'lib qolgandagina meni himoya qilasan. Endi Sanjana meni xaloskorim bo'ladi. Shunday deding. Ana ko'rdingizmi aka? Sanjana Amerikadan kelganda o'zini zamonaviy qizlardek tutyapti. Bittasi bilan do'stlashib, ikkinchisini himoya qilmoqchi. Rostini aytsam o'g'lim deding, chekkimas. Ha, shunday. Kechirasiz-ku dada. Sanjana, ketdik. Kech qolyapmiz. Qayerga? Uchrashuvimiz bor. Ko'rishguncha. Xayr. Ayol go'zalligidan maftun bo'lgan askarlar qilichlarni yerga qo'yib unga ta'zim qilganlar. Shohlar tojini yechganlar. Oddiy odamlar esa o'z qalbini tuhfa etganlar. Sen shohlarga biroz o'xshading. Ammo biroz g'alatroq. Ye, rostini aytsam bu toj senga unchalik yarashmadi. Yarashmadi degan? Ke, yana bir marta takrorlab ko'raylik. Sanjana, tushunsang-chi, axir baribir chiroyli gapira olmayman. Agar kimnidir hibsga olish bo'lsa, bu qo'limdan keladi. Go'zalligingni tasvirlashga so'z ojiz. Yo'q, agar hozirroq Husn jamolimni shoirona madh etmasang, bugungi uchrashuvimizni bekor qilaman. Sen haligi politsiya ofitseriga po'pisa qilyapsanmi hali? Yaxshi, yaxshi. Xo'sh. Sen ko'zlaringni hech ko'zguda ko'rganmisan? Nimaga? Ularda bizni kelajagimiz aks etgan.
Tabiqa. Bu so'zlar muhabbat meni hayotim filmida. Uni Amitabh Bachchan aytgan. Mendan boshqa hech narsa so'rama, tushundingmi? Faqat shu so'zlarni eslab qolganman xolos. Bilasanmi, ba'zida mana shu 1-2 so'zlar orqali ichki kechimalaringni ifoda etishing mumkin. Sen ko'zlaringni hech ko'zguda ko'rganmisan? Ularda bizni kelajagimiz aks etgan. Muhabbat rishtasi bir umr bizni bog'ladi. Yana qo'ng'iroq. Doim shunday bemavrid jiringlaydi. Hozir. Janob, men Munnaman. Varsal qishlog'ida terrorchilar yashiringan. Nima? Tashlaniq imorat yaqinida. Ma'lumotlar to'g'rimi? Ha, ishonavering, hammasi to'g'ri. Versal qishlog'i? Ha, janob. Yaxshi, hozir jo'nayman. Nima gap? Ishonchli odamimiz qo'ng'iroq qildi. Versal qishlog'ida terrorchilar yashiringan ekan. Ular qochib qolmasidan u yerga borishim kerak. Sen bilan birga boraman. Sen? Ha, men jinoyatchilarni qanday hibsga olishingni ko'rmoqchiman. Nima, bu senga tomoshamidi? Axir bu juda xavfli. Nima bo'pti? Men qo'rqoqlardan emasman. Sen o'z hayotingni xavf otlarga qo'yganingda men jimgina chetda turamanmi? Sanjana, bu o'jarlik qilma. Baribir sen bilan boraman. Iltimos, meni tushun. Hammasi hal bo'ldi, ketdik. Ha, mayli. Sanjana. Sanjana, nima bo'ldi? Sanjana, ko'zingni och. Ko'zingni och, iltimos. Ko'zingni och. Sanjana. Tezroq shoshilish kerak. Qani bo'linglar. Kechirasiz, ichkariga kirish mumkin emas.
Abqay, nima bo'ldi? Oyi. Men hozir shifokor bilan gaplashib ko'raman. Mama. Oyi, sanjana tuzalib ketadi. Albatta tuzaladi. Ha, o'g'lim. U sog'ayib ketadi. Janob komissar, yaxshimisiz? Qizning ahvoli qanday? Qo'rqinchli yeri yo'q. Jarohat xavfli emas. O'qni olib tashladik. U bir necha soatdan keyin hushiga kelib qoladi. Bu meni burchim, sir. Oy, oshiq. Chehrangni ochishing mumkin. Dada. Tashvishlanma, hammasi yaxshi bo'ladi. So'shma, ketdik. Yo'q. Men Abxayni yonida qolaman. So'shma, o'g'ling sevgilisi yonida qolgani ma'qul. Sen esa o'z umr yo'ldoshing haqida qayg'ursang bo'lardi. Qani ketdik. Nahotki men sizni unuta olsam. Abxay, o'zingni ham Sanjanani ham ehtiyot qil. Unga dorilarni o'z vaqtida berishni unutma. Tushunarlimi? Ha, shuningdek sharbat va kokos sutidan ham berib tur. Biror nima kerak bo'lsa qo'ng'iroq qil. Yura qoling. Ketdik. Bo'pti, yura qoling. Tushkunlikka tushma. Ha, bir daqiqa. Ofitser. Topshiriqni a'lo darajada bajardingiz. Rahmat, sir. Departamentimiz sen bilan faxrlanadi. Sir, bunaqangi 6.5 kalibrli 13 gramli o'q juda ko'p uchramoqda. Bugungi kunda ko'plab terrorchilar va jinoiy guruh ana shunday qurollar bilan qurollangan. Bu o'q o'ta xavfli. Baxtizga o'q avval avtomobil oynasiga tekkan, yo'qsa ahvol juda ham chatoq bo'lardi. Halokatga olib kelishi mumkin edi. Menga ishonavering. Sanjana, meni kechir. Seni kasalxonaga avvalroq olib kelishim kerak edi. Agar senga biror korxol bo'lganida, bunga chidolmasdim. Sanjana. Bugun birinchi marta juda qo'rqib ketdim. Sendan ayrilib qolishim mumkin edi. Hayotimni sensiz tasavvur eta olmayman. Sensiz yasholmayman. Men seni sevaman, Sanjana. Seni. Men ham seni sevaman. दर्द सा जगा है कांटा सा कहीं लगा है मोहब्बत ये नहीं तो क्या है Ikkimiz ham muhabbat atalmish sehrli tuyg'uning asiriga aylandik. Chin muhabbat shudir, azizam. दिल में दर्द सा जगा है कांटा सा कहीं लगा है मोहब्बत ये नहीं तो क्या है ओ हो हो दड़ पास तुम्हारे आए याद तुम्हारी हाय हमारी जान निलाने जाए छुप जाओ तुम मेरी इन बाहों में मर के बिना हम पिछड़े इन राहों में
ये नहीं तो क्या है ओ हो हो दिल में दर्द सा जगा है कांटा सा कहीं लगा है मोहब्बत ये नहीं तो क्या है दूजे के हम दीवाने लिख दिए प्यार ने आंखों आंखों में दिल के अफसाने जब मिले हैं हम मिले हैं अनजानों से अब मिलेंगे हम लेकिन दीवानों से हम तुम में जो सिलसिला है सारा शहर जानता है मोहब्बत ये नहीं तो क्या है ओ हो हो जगा है कांटा सा कहीं लगा है मोहब्बत ये नहीं तो क्या है ओ हो हो आहा दिल में दर्द सा जगा है कांटा सा कहीं लगा है मोहब्बत ये नहीं तो क्या है ओ हो हो Kechirasiz janob, bir minutki mumkinmi? Janob Rana, uyingizda o'g'irlik sodir bo'lganidan juda xijolatdamiz. Uzr so'rashga hojat yo'q, komissar. Undan ko'ra o'g'irlik qanday sodir bo'lganligi haqida o'ylab ko'ring. Men bu haqda ko'p o'yladim va shunday xulosaga keldim. Bu shaharda hech bir fuqaro bexavotir yashay olmas ekan. Agar uyda o'rnatilgan zamonaviy murakkab qo'riqlash tizimiga qaramay, Mahendra Singh Rana'ning uydagi o'g'irlik sodir bo'lgan bo'lsa, oddiy odamlar haqida gapirmasa ham bo'laverar ekanda. Ammo siz bundan tashvishlanmasangiz ham bo'ladi, chunki bunday ayanchli ahvolni nafaqat Mumbayda, balki butun mamlakatda uchratish mumkin. Terrorchilar davlat departamentiga kira olganda, parlament oldida meni uyim nima bo'pti? O'g'irlarni qo'lga tushirishingizlarga umid ham qilmayman. Agarda o'g'irlangan buyumlarni topa olsangiz, sizlarni xafa qilib qo'ymayman. Adashmasam, bepul xizmat qilmaysizlar. Politsiya komissari Mavuna Abhay Pratap Singh. Labbay janob. 24 soat ichida jinoyatchilar topilib, barcha o'g'irlangan buyumlar Rana janoblariga qaytarilsin. O'z shoningizni himoya qilish uchun har qanday ishga tayyorsizlar, buni bilaman. Odatda jinoyatchini jinoyat sodir etgandan keyingina hibsga olasizlar. Ammo agar jinoyatni oldini olganingizda nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Politsiya mahkamasi devorda qidirilmoqda degan yozuvni emas, gumon qilinmoqda degan yozuvni ko'rishni istardim. Ha, mayli, bu yog'i birga bo'lar. Ishingizga omad. Sohib, xato qildim. Kechiring. O'g'irlangan mollar qayerda gapir? Sohib, eski binoda bo'lsa kerak, lekin men kech narsadan xabarim yo'q. Ishoning sohib, anig'ini bilmayman. Umuman bilmayman. Rahmingiz kelsin. Thank you.
Osman, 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 bizni politsiyachidan qutqar. Osman! Buni qo'ldan chiqarmanglar. Qani gapir yaramas. Gapir. Hammasini aytaman. O'g'irlangan mollar qayerda? Avval qo'yib yubor. Bu o'q senga tegishlimi? Yo'q, sohib, bular hammasi uniki. Men yashirib qo'ydim xolos. Pullar, taqinchoqlar hammasi Rana sohibga tegishli. Mana shu o'q ham. Men bularni hammasini unga qaytarishim lozim. 6.5 kalibrli 13 grammli bu o'q juda xavfli. Bugungi kunda terrorchilar va jinoyat guruhlari aynan shunday qurollar bilan qurollangan. Terrorchilar va jinoyat guruhlari. Meni tushunyapsizmi? Terrorchilar va jinoyat guruhlari aynan shu o'qdan foydalanishadi. Ha, qoyil, qo'llaringiz juda baquvvat ekan. Golfni esa yaxshi o'ynar ekansiz. Men har bir ishda mohirman. O'zingizga juda ishonar ekansiz-da. Inson o'ziga ishonmasa ekan, boshqalarni ham o'ziga ishontira olmaydi. Xo'sh, maqsadga olsak, o'g'irlangan buyumlaringizni tekshirib olsangiz, biz ularni topdik. Men eng avvalo Ranani uyiga kirishga jur'at etgan o'sha o'g'rini kimligini bilmoqchiman. O'g'irlangan buyumlarga kelsak, avvalam aytgandim, ularni sen bilan baham ko'rishim mumkin. Shunday ezgu niyatingiz bor ekan, shaharda mehribonlik uylari talaygina. Istasangiz ularni manzilini berishim mumkin. Jinoyatchiga kelsak, u bor yo'g'i mayda-chuyda o'g'riliklar bilan shug'ullanuvchi tajribasiz bir o'g'ri. Bilasizmi, o'ziga ishongan o'yinchi ba'zan mag'lub ham bo'lishi mumkin. Iltimos, narsalaringizni tekshirib ko'ring. Baja. Xo'p, tekshiramiz. Gap so'zlaringizga qaraganda o'g'irlangan buyumlar orasida biror noyob narsani uchratgan ko'rinasan, shundaymi? Rostini aytsam, o'g'irlangan buyumlar orasida siz ro'yxatga olmagan mana bu narsa bor ekan. Bo'q. Ha, biz uni o'g'irlangan buyumlar solingan sumkadan topdik. Iltimos, eslab ko'ring. Siz uni sumkaga qachon solgandingiz? Yaxshilab eslang. Bunday mayda-chuydalarni eslash oson ekanmi? Sizga aytsam, bu o'q menga tegishli emas. Umuman olganda o'q yaroqlar bilan ish yuritmayman. Shuning uchun o'qni o'zingda olib qolishing mumkin. Balki u senga ish berib qolar. Ishingdan mamnunman. Rahmat. O'sha kungi gapirgan maslahatingiz menga juda yoqib qoldi. Politsiya mahkamasi devorlariga qidirilayotgan jinoyatchilarni emas, balki gumon qilinayotgan jinoyatchilarni tasvirini yopishtirish kerak.
Tez kunlarda bizni mahkamamiz devorlarda aynan shunday tasvirni ko'rishingiz mumkin. O'n beshinchi kuni hamma odamlarimiz shaharga yetib kelishadi. Undan keyin siz ularni boshqa shaharlarga jo'natib yuborishingiz to'g'ri keladi. Lekin ana sohib, har bir shtat chegarasida nazorat kuchaytirilgan. Bu haqda tashvishlanmasangiz ham bo'ladi. Hammasini o'zim hal qilaman. Sizlar operatsiyaga hozirlik ko'ravering. Omad yor bo'lsin. Rana sohib. Politsiya komissar muavini Abqay Pratap Singh ishimizga xalaqit berishi mumkin. U hozirni o'zidayoq o'zi bilmagan holda bizga ancha muncha ziyon yetkazdi. Tushunyapsizmi? Sohib, u Asmani o'ldirdi. Toki u politsiyada xizmat qilar ekan, rejamiz to'liq amalga oshadi deb ayta olmaymiz. Ustiga ustak, u sizdan ham shubhalanyapti. Tavakkal qilish yaramaydi, sir. Shuni ham aytmoqchi edimki, Ayril Beachdagi taqiqlangan yuklarimizni aynan u musodara qilgan. Muz ishlab chiqaruvchi fabrikaga ham aynan u hujum qilgan. Vaqtxonni ham u o'ldirgan. Tushunyapsizmi, sir? U haqida barcha ma'lumotlarga egamiz, sir. U politsiya komissari Adesh Pratap Singhning o'g'li ekan. Halol, vijdonli va o'jar politsiya ofitseri. Uni o'ziga xos uslubi bor. Hibsga olish, tergov va sud qarorini tan olmaydi. Jinoyatchini shu zahotiyoq o'zi jazolaydi. Ha, xavfli. Ammo menga aynan shunday dovyurak insonlar yoqadi. Ular bilan kurashishni o'ziga xosgacha. Rana sohib, bizni har bir o'ylamay qo'ygan qadamimiz uni shubhasini oshirishi mumkin. Esingizdan chiqmasdan boshqalar o'ylashni to'xtatganda men o'ylashni boshlayman. Shunday. Demak, siz politsiya himoyasiga muhtojsiz. Nega siz to'satdan politsiyaga ishonib qoldingiz? Axir o'sha kuni politsiyaga ishonmayman demaganmidingiz? Fikringizni o'zgartirishga nima majbur qildi? Ha, o'shanda politsiya xizmatidan norozi edim. Ammo komissar Mauna Abqay Pratap Singhning mardonavor harakati fikrimni o'zgartirdi. Uni shijoati, o'z ishiga bo'lgan sadoqati meni lol qoldirdi. Uni tirishqoqligi maqtovga sazovor. Shuning uchun ham xavfsizligimni nazorat qilishni aynan unga topshirishingizni iltimos qilmoqchiman. Agar buning iloji bo'lsa, albatta. Ha, buning iloji bor, bemalol. Abqay departamentimizni eng salohiyatli ofitserlardan hisoblanadi. Odatda u singari ofitserlarni xavfsizlik xizmatiga tayinlaymiz. Lekin u sizni politsiya haqidagi fikringizni ijobiy tomonga o'zgartira olgani uchun ham uni sizga topshiraman. Abqayni chaqiring. Agar u yoningizda bo'lsa, siz politsiyaning o'ziga xos kuchini his qila olasiz. Kirishga ruxsat bering, sir. Xizmatingizga tayyorman. Abqay, janoblarni xizmatingizdan juda minnatdorlar. Ammo aslida qandayligimdan bexabarlar deb o'ylayman. Aynan shuning uchun ham komissar sohibdan sizni so'rab kelgan edim. Aynan siz keraksiz menga. Ha, Abqay, ular politsiya himoyasiga muhtoj ekanlar, ertadan boshlab ularning xavfsizligini ta'minlaysiz. Nega endi ertadan? Bugunoq xizmatimni boshlashga tayyorman. Bunday shaxslarni nazoratsiz qo'yish aslo mumkin emas. Ya'ni doim himoya qilish kerak demoqchi edim. Qani? Juda sog'as. Tashakkur, janob komissar. Omad yor bo'lsin, janob Rana. Hibsga olmaslik, hech qanday tergov, tekshiruvlarsiz jinoyatchini shu zahotiyoq jazolash yaxshi uslub. Ammo ba'zilar bilishmasa kerak, boshqalar o'ylashni to'xtatganda, men o'ylashni boshlayman. Balandparvoz qiladigan qushlarni xush ko'rmayman. Ularni bir zumda yerga qulatishni yaxshi bilaman. Endi sen meni tan soqchimsan, faqat soqchim. Tan soqchim. Bor yo'g'i. Agar bunga boshqa tomondan nazar solib aytadigan bo'lsak, janob Rana, bugundan e'tiboran hayotingiz meni qo'limda. Faqat meni. Endi qo'lingdan hech narsa kelmaydi, chunki sen doim yonimda yurishing kerak bo'ladi. Gapingiz to'g'ri. Endi siz butunlay meni nazoratimdasiz. Meni nazoratimda.
Kiraver, chavatxo'ri, qo'rqma, kiraver. Endi biz uni himoyasi ostidamiz. Qoidaga asosan zodagonlarni politsiyachilar qo'riqlashlari kerak. Uni kelganiga endigina 15 kun bo'ldi. Ammo endi u bir umrga meni shaxsiy soqchim bo'lib qoladi. Mana shunday gaplar, kiraver chavatxo'ri. Politsiya komissari muavuni, xoyna-xoy oladigan maoshing urvog'am bo'lmasa kerak. Agar menga chin dildan xizmat qilsang, seni oltinga ko'mib tashlayman. Barcha soqchilarimga mo'maygina choy haqi to'lab turaman. Yodingda tur, agar suhbatimiz yarim tungacha davom etsa ham, sen shu yerda meni qo'riqlab turishing shart. Tushundingmi? Aqlingizga qo'yilmar, ana sohib. Siz uni qorovul qilib qo'ydingizmi? Hali nimalarga qodirligini bilmaysan-da. Rahmat. Ana sohib, bu davlatning qonun qoidalari ham ajoyibda. Undan istagan maqsadingda foydalanishing mumkin. Mana misol uchun meni olaylik. 6 marta qotillik sodir etgan bo'lsam-da, hurmat izzatda kun kechirib yuribman. Qonunam bizning xizmatimizda-da, uni istagan yo'rig'imizga solishimiz mumkin. Ixtiyorimiz o'z qo'limizda, sohib. Tushunyapsizmi? Ha, sog'lig'imiz uchun. Lana sohib, bu yigitcha ham qonun ham bizga xizmat qilish kerak. Qonun bizning xizmatimizda bo'lish kerak, tushunyapsizmi? Uni istagancha yo'rig'imizga solishimiz kerak. Oshdan soqchi. Sen jinoyatchisan. Sen qonunni haqorat qilding. Shuning uchun ham o'limga mahkumsan. Tomni? Sen Sen uni o'ldirdingmi? Ha. Otib tashladim. Bu ishing uchun javob berasan hali. Albatta. U Mahender Singh Rana hayotiga tajovuz qildi. Shuning uchun unga o'q uzishga majbur bo'ldim. Agar istasam, seni ham hoziroq o'ldirishim mumkin. O'zimni oqlash uchun esa shunday deyman. Bu itvachchi Mahender Singh Ranani o'ldirdi. Men esa himoyalanish maqsadida unga qarata o'q uzdim. Lekin qo'rqma, seni o'ldirmayman. Chunki hayoting uchun javobgarman. Toki men bor ekanman, senga hech narsa qilmaydi. Ammo barcha safdoshlaringni birma-bir ko'z o'ngingda u dunyoga ravona qilaman. Tushundingmi? Xo'sh, rejam qalay? Biror nima dedingmi, Rana? Bir umr seni tansoqching bo'lib qolishimni istaysanmi? Men roziman. Axir boshqalar o'ylashni to'xtatganda, sen o'ylashni boshlaysan-ku. Shunday emasmi? Ha, keling janob Rana. Salom. Juda omadli ekansiz. Himoyani vaqtida so'ragan ekansiz.
Abxay, ishingdan mamnunman, marhamat, o'tiringlar. Sizga aytgandim-a, Abxayning himoyasi ostida politsiyaning o'ziga xos kuchini his etasiz deb. Janob Rana juda ham qo'rqib ketgan ko'rinadilar. Albatta, ajal yoningda turganda qo'rqmay bo'ladimi? To'g'rimi, Rana sohib? Nima deysiz? Ha, lekin aslida endi tashvishlanmasangiz ham bo'ladi. Xo'sh, bizni Abxay sizga manzurmi? Ha, kutilmaganda xonamga kirib to'pponcha o'qtaldi. Agar ozgina kech qolganda, hozir yoningizda o'tirmagan bo'lardilar. Endi hech narsadan qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Men siz bilanman-ku. Janob Rana, yana kimdandir gumoningiz bormi? Aslida komissar sohib, gap shundaki, nega to'xtab qoldingiz? Davom etavering. Ha, quloqimiz sizda. Shuni aytmoqchimanki, ortiq politsiya himoyasiga muhtoj emasman. Nima? Nimalar deyapsiz, Rana sohib? Axir o'zingiz meni bir umr shaxsiy soqchim bo'lasan deb aytgandingiz-ku. Chin dildan xizmat qilsam, mehnatimni taqdirlamoqchi edingiz. Endi bo'lsa xizmatimdan bosh tortyapsizmi? Ha, shunday. O'ylashimcha, politsiyadan himoya so'raganim uchun menga tajovuz qilishgan. Shuning uchun bundan keyin uyimda politsiya ofitseri turishini istamayman. Iltimos, buyruqni bekor qilsangiz. Lekin ular sizga yana tajovuz qilishlari mumkin. Men bunga tayyor turaman, lekin endi politsiya himoyasi menga kerak emas. Ixtiyoringiz. Gap sizning hayotingiz ustida boryapti. Rahmat, komissar sohib. Ketishim mumkinmi? Sizga omad tilayman. Rana sohib. Sizdan yiroqda bo'lishimga qaramay, men doim siz bilan bo'laman. Ko'rdingmi, Sanjana? O'sha mag'rur Ranani ham bopladim. Fikr xayoling doim ishda, men haqimda hatto o'ylamaysiz. O'ylayman. Politsiya ofitseri faqat jinoyat o'g'rilar haqida gapirar ekanda, sen ham bunday shoirlardek she'r o'qib kayfiyatimni ko'tarsang bo'ladi. Yaxshi, hozir shoir bo'laman. Naqadar go'zalsan, soch emas bu, sharshara. Saru qomat dilbarim, salom. Salom. Yaxshimisiz? Men ham qayman. Kimdan xursandman? Meni ham ismim Sanjana. Sodifni qarang, sizni ham ismingiz Sanjana ekanda. Kechirasiz, shoshilib turgandim. Простите, я тороплюсь. Болван. Ахмок. Seni sira tuta olmadim. Sen bag'ritosh aldoqchi ekansan. Meni nima deb shuning uchun jahlimni chiqarma. Janjallarni qo'y endi. Chhodde menu pyar nahi karna, nahi karna. Nahi karna. जो खत मैंने तेरे नाम कभी वो दे जा सनम लगी है दिल पे जो तस्वीर तेरी बोले जा सनम मैं तुझे भूल जाऊं तू मुझे भूल जाना ना मुझे याद करना ना मुझे याद आना अच्छा ना होगा वरना ना होगा वरना ना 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 सोचना कभी कि तेरे पीछे पीछे मैं आने लगा ये गया ले मैं चला गया मैं जाने लगा निकाहों को छुड़ा के यूं बाहों को छुड़ा के तू जान तो रहा है मगर घर जाके आ ही
नहीं करना, नहीं करना। मेरा दिल तू वापस मोड़ दे, हट मेरा पीछा छोड़ दे, मैनु प्यार नहीं करना, नहीं करना। नहीं करना, नहीं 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 करना, नहीं करना। मैं चली जाऊंगी तो नहीं आऊंगी, बुला ले मुझे, मैं रूठ जाऊंगी तो रूठ जाऊंगी, मना ले मुझे। मैं तुझको मनाऊं नहीं है ये जरूरी, मगर क्या करूं मैं है थोड़ी मजबूरी, तेरे साथ जीना मरना है, जीना मरना है, जीना मरना। तू भी कहना छोड़ दे, मैनु प्यार नहीं करना, नहीं कहना, नहीं कहना, नहीं कहना, नहीं कहना। خوش گپسیز رانه صاحب. کلین رانه صاحب خوش گپسیز. ایشلاریز یخشمه؟ یخش. همه یرده حیات انگیزگی تجاوز قلشگن حقیده آوازلر یوربده. اگر اوش پلیسه چیگید بومگنه ده حاضر بز رانه صاحب نسالغلر اوچونه مز اولرن خاطره لب شراب چوترگن بولردیگ. بو توغره. رانه صاحب بر ماشیدن گپر برین، بو جوده قزقده، خاینقای سیز اویده یازو اترگن درسیز، تشقره دیزه قارتون حکمران، مما قلدراغ لر گمبرلب یامغر شراس قیاد کمده، شنده کتلمگن او کرک کلده. فرخات خوینده، اتمش نیست لب نمقلسن، اتکنش که سلاوت، قنی یورین رانه صاحب، کلین. کم اکن اوزو، پلیس افسرنگ ماهونمه؟ سیزده مخم گپم بار. گپرین خلاقم سیزده رانه صاحب هیچ خنده ایم آما بولش ممکنه ایمه سیز ایت سنگیز بس بطن پلیسی مخیمه سنی سیزگه خورقلش که خویب خویشمز ممکن من آخر ایچکیشلر وزر شرا چندر اگش بولم رانه صاحب ایلتماز بگم واقعیانی گپر بینی شراز یامور قیاد گنده که اینچ که اینمه بولده اه بر ایشتهلیک صاحب که این خریگه جناب بدخن ایه بوشب قالب تکو کلین شراب قویب بیرمن بیمالال ایچه بیرین یورین ایچکرگی کریلیک کرایرین جناب رانه. شوند قلب سیز ایچکی ایشلر وزیر سیزا؟ حاضر چه وزیر من؟ اونده اوشه اورن باسرنه باشقی ایشکی اوتکزیب برسنگیز. قایسی؟ حیات انگیزنی ساقلاب قالگن افیسر نمی؟ او حیاتمنی ساقلاب قالگن یاق اکسینچه ایشانشلی آدمینی اولدرده. نمی؟ مرخوم سینی آدم اینمیده؟ همه سنی سیزگی که این راق چون تره بیره من حاضر ایسه ایلتماسم نه بجر سنگیز پالیتسی کمیسار معاونه نه آرتق بو شخرده کارش نه استمی من لیکن منه ایلاجی یک نگه اند ایلاجی بو مسکن اخر سیز وزر سیز کو لیکن آدملر نظر ده او سیزن حیات دنگیزن سقلب کالگن قهرمان اگر اونه باشق شخرگ اتکستم نارازلیکلر کلیب چخشم ممکن یک یک رانه صاحب بو ایشم ناورن هر خل گپ سوزلرگه سبب بولش ممکن که این سیز بلن تنشگنم حقیده خمه گه معلوم بولده قاله ورسه گپ اینگز توغره اگر کمیسر معاوننه باشقه ایشگه اتکسنگز ناورن گپ سوزلرگه قالب کتشنگز ممکن اگر بوتن دپارتامنت نه اوزگرترسنگز چه اوندگه برچه پلیسی افیسرلرنه ترلی شخرلرگه ترقاتب یبارشنگز ممکن شنده یاشاسین هندستان یاشاسین هندستان کلین مرحمت اترین جناب سینخ بطن شهر دپارتامنت خزمتچیلرنه اوزگرترش که قرار قلدم من بو مینه ایش ریجم اونده قیس افیسر قیرگه جونتلش کورساتلگن سر رویخت نیم تیرلب قویدیزمه اما اویلشم چه این پایت بنده اوزگرترشلرگه خاجت بولمسه کرک
Janob Singh, hukumat qachon qanday qaror qabul qilishini o'zi biladi. Yangi ish o'rinlari haqidagi buyruqni vazirlar mahkamasi tasdiqladimi yoki siz o'zingizmi? Men deb hisoblayvering. Meni kechirasiz, sir, ammo men bu qaroringizga qo'shila olmayman. Mahkamamdagi har bir ofitser o'z ishini a'lo darajada bajarmoqda. Komissar, qarorimga bo'ysunishingizga to'g'ri keladi. Meni tushundingizmi? Qasamyod qabul qilayotganimda Hindiston konstitutsiyasida yozilgan qonunga amal qilishga va'da berganman. Meni tushundingizmi? Janob vazir. Demak, siz buyrug'imni bajarishdan bosh tortyapsiz. Yo'q, janob. Oddiy xalqqa ziyon yetkazuvchi qarorni amalga oshirishdan bosh tortyapman, xolos. Janob komissar, qayerda o'tirganingizni unutib qo'ygan ko'rinasiz. Siz ichki ishlar vaziri Sharat Chandar Agashet huzurida o'tiribsiz. Janob, menimcha siz ham kimligimni unutgan ko'rinasiz. Men Mumbai politsiyasi komissari Adesh Pratap Singh bo'laman. Bu xonada har 4 yilda yangi vazirlar bilan uchrashishga ko'nikib qolganman. Komissar, menga baqirmang, sir. Biz politsiya ofitserlari baqirib gapirganlarni yomon ko'ramiz. Sizni komissar lavozimidan bo'shatishim mumkin. Janob, komissarlik lavozimi xonangiz devorida osilib turuvchi biror siyosiy rahbarni tasviri emas. O'z boshimchaligingizga noroziligimni bildirgan holda o'zim meni iste'foga chiqarishingizni so'rab ariza yozaman. Muhtaram Sharat Chandar Agashet ishdan bo'shashim haqidagi arizam kechqurun qo'lingizda bo'ladi. Yashasin Hindiston. Yashasin Hindiston. Lekin nima uchun buni bizga tushuntirib bermaysiz? Men shunday qarorga keldim va buni hech kim bilan muhokama qilish niyatim ham yo'q. Yashasin politsiya komissari! Yashasin politsiya komissari! Yashasin politsiya komissari! Yashasin! Bu nimasi? Bunday namoyishlarni nima keragi bor? Biz hammamiz iste'foga chiqishga qaror qildik. Nima? Hukumat rahbari va vazirlarga ular qo'lidagi qo'g'irchoqlar emasligimizni isbotlamoqchimiz. Mumbai shahri politsiya departamenti sizni himoya qiladi. Biz siz bilan birgamiz. Sizni tashvishingiz bizni tashvishimiz. Bu nohaqlikka yo'l qo'ymaymiz. Yashasin politsiya komissari. Yashasin komissar. Yo'q, bu ishingiz yaxshi emas. Gapimga quloq solinglar. Axir sizlar tartib intizom qonun himoyachisiz. Agar o'zingiz tartib intizomni buzsangiz, boshqalarga qanday o'rnak ko'rsatasizlar? Hukumat iste'foga chiqishini talab qilamiz. Hukumat, u vazirlarni o'z holiga qo'yinglar. Biz oddiy xalq tinchligini, uni farovonligi haqida qayg'urishimiz lozim. Hammangiz o'z ish joyingizga boringlar, iltimos, o'z xizmatingizga qayting. Afv etasiz, ammo biz buyrug'ingizni bajara olmaymiz. Shu kunga qadar barcha buyruqlaringizni so'zsiz bajarib keldik. Bundan keyin ham ularni bajarishga tayyor edik. Rafiqam saraton kasali bilan kasalxonada yotibdi. Ishimni davom ettirsam ham bo'lardi. Ammo men birinchi bo'lib bo'shash haqida ariza yozdim. Siz uchun biz nafaqat ishdan bo'shashga, balki jonimizni qurbon qilishga ham tayyormiz, sir. Shuning uchun ham bu buyruqingizni bajara olmaymiz. Yashasin komissar! Yashasin komissar Sohib! Yashasin komissar Sohib! Shaharda ahvol kun sayin og'irlashmoqda. Komissar bilan bog'liq muammolar hal bo'lmagunicha tartibsizliklar davom etaversa kerak. Nimalar bo'layotganini ko'ryapsizlarmi? Shtatdagi har bir politsiyachi ishdan ketishga tayyor. Butun shtatda ahvol chatoq. Tezda shtat bosh vaziri bilan gaplashishim lozim. Boring, boring! Xo'p bo'ladi, sir. Sir? Ha, eshitaman, sir. Xo'p, sir. Kechirasiz, sir. Ha, yuboraman, sir. Ko'rdingizmi? Politsiya komissarini kim ishdan bo'shatganini Dehlidan so'rashyapti. Buyruqni men bergandim. Axir men ham ichki ishlar vaziriman-ku. Ichki ishlar vaziri ekanliging eng katta muammolarga sabab bo'lyapti. Ertadan e'tiboran sen ijtimoiy ta'minot vaziri etib tayinlanasan. O'zing ichaver. Gapimni bo'lma. Bu meni buyrug'im, janob Qarshibud. Hoziroq komissar yoniga borib, hukumat nomidan uzr so'rang. Ertadanoq o'z lavozimda ishni davom ettirsin.
İçki işler vaziri istifa çıksın. İstifa çıksın. Sen şu yerde tayyor bo'lib tur. Motorni o'chirma. Biror korxol bo'lsa darhol qochib qolamiz. Motorni o'chirma. Ha? Tushundingmi? Ha. Xo'p. Istifoga chiqsin. Tinchlaninglar. Gapimga quloq solinglar. Bu ishda meni hech qanday aybim yo'q. Meni janob komissar yoniga o'tkazib yuboringlar. Tinchlaninglar, iltimos. O'zingizni bosinglar. Tinchlaninglar, iltimos. Tinchlaning. Keling. Salom, janob. Men ismim Prakash Bhajput. Meni huzuringizga bosh vazir janoblari yubordilar. Ular bo'lib o'tgan ko'ngilsizliklardan juda xijolatdalar. Sobiq ichki ishlar vaziri Agashet o'z jazosini oldi. Uni lavozimidan chetlatishdi. Bosh vazir janoblari sizdan ishga qaytishingizni iltimos qilyaptilar. Iltimoslarni sizga yetkazishimni so'radilar. Ertadanoq o'z lavozimingizda ishingizni davom ettirishingiz mumkin, janob. Ertadanoq. Iltimos, ishga qayting. Komissar, siz rozisiz? Ha? Rozilar. Eshitdingizmi, komissar o'z ishiga qaytishga rozi bo'ldi. Hukumat uni ishdan bo'shatish haqidagi arizasini qabul qilmadi. Yashasin komissar, yashasin. Qoyin. Yashasin komissar. Qarang, sizni hurmatingiz biz vazirlardan ham ustunroq ekan. Bir ish qilsangiz, sir, kelgusi yilda o'tkaziladigan saylovda o'z nomzodingizni qo'ying. Ishonchim komil, siz albatta g'alaba qozonasiz, ichki ishlar vaziri bo'lasiz. Bunday jirkanch o'yinlarni o'ynashga xushim yo'q. O'z burchimni risoladagidek ado etishga ruxsat bersangiz bas. Unda menga ruxsat? Xayr. Xayr, rahmat. Yashasin komissar sohib. Yashasin komissar sohib. Yashasin. Xafa bo'lma, Gashet. Hali hammasi iziga tushib ketadi. Axir bilasanmi, boshqalar o'ylashni to'xtatganlarida men o'ylashni boshlayman. Aynan shu ustubingiz meni adoy tamom qildi-da. Bosh vazir meni ijtimoiy ta'minot vaziri etib tayinladi. Ayting, u yerda nima qilaman? Yetim yesirlarning muammosini hal qilamanmi? Komissardan albatta o'ch olaman. Qimirlamang. Endi men politsiya departamentidagi o'zgarishlarga sababchi kim ekanligini bilaman. Agar otam politsiya komissari lavozimidan chetlatilganda, o'zingni allaqachon u dunyoda ko'rgan bo'larding. Siz vazirsiz. Agar burchingizni sidqidildan ado etsangiz, sizga hurmat bilan murojaat qilaman. Agar nopoklikka yo'l qo'ysangiz, peshinizdan otib tashlayman. Ha, bu qo'limdan keladi. Agar ishonmasangiz, mana bundan so'rang. U meni uslubimdan xabardor. Hibsga olmaslik, tekshiruvlarsiz, sud qarorisiz jinoyatchini shu zahotiyoq jazolash. Ramazon. Juda sas. Va nihoyat meni o'ylashga majbur qiladigan odam paydo bo'ldi. Siz o'ylagan reja yaxshi natija berishiga ishonaman, sohib. Buyrug'ingizni bajarishga tayyormisiz, sohib? Balki uni o'ldirish kerakdir. Bu yoqqa ke. Xo'p bo'ladi, sir. Og'ridimi? Ha. Meni qo'lim ham og'ridi, lekin na iloj. Aytmoqchimanki, jismoniy zo'ravonlikdan qochish kerak. Shu paytgacha u o'zini uddaburonligini namoyish etib keldi. Endi esa men nimalarga qodir ekanligimni ko'rsatib qo'yadigan vaqt yetib keldi. U jinoyatchini shu zahotiyoq jazolash uslubiga amal qiladi. Biz ham uni shu uslubini o'ziga qarshi ishlatamiz. O'sha mag'rur zumrashani tavbasiga tayantiraman. Jon, nima qilish kerakligini ularga tushuntir. Bu kimi mashinasi o'zi? O'ngroqqa ol, tezroq, tezroq. Hoy, nega yo'lni to'sib olding? Jinnisan. Oh,
Hey, kuda ki? Aman! Olin! Aytdim, svet ortidan boring. Спасите. Қарин, у ақылдан озган. Ёрдам беринглар. Айдорамасман. Мени ўлдириб қўяди-ку. Ёрдам берсаларинча. Ҳеч нарса қилганим йўқ. У ақылдан озган, жинни бўлган. Қутқаринглар. Ёрдам беринглар. Мени ноҳақ допослашяпти. Айбим йўқ. Esiriye koyuptu bu. Ahmak içinde koy var beni. Koy var. Kariler. Kariler. Kutlar sengizce. Öldür koyadı ki. Politsiyachi begunoh odamni nohaq do'pposlayapti. Axir bu qonunga zid-ku. Shuni tushuntirib bering, sohib. Politsiya qayerga qarayapti? Nima, politsiyachilar ko'ngillari tuzagan ishni qilishlar mumkinmi? Insofdanmi shu? Siz doim qonunni buzganlarni tanqid qilardingiz, u nega endi demayapsiz? Chunki u o'g'lingiz-da, shundaymi? Javob bering, sir. Axir bu nohaqlik-ku. Uni odamlar ko'z o'ngida urishing shartmidi? U meni ko'rib, qo'rqqandan qochib ketdi. Biror jinoyat sodir qilgan bo'lsa kerak deb orqasidan quvlagandim. O'rinda boshqa politsiyachi bo'lganda ham shunda ish tutgan bo'lardi. Agar o'ringda boshqa politsiyachi bo'lganda uni avval hibsga olib, mahkamaga olib kelardi va tergov qilardi. Menga Mahender Singh Ranani hibsga olib, uni so'roq qilishimga ruxsat bera olasizmi, dada? Uni hibsga olishga asoslaring bormi? Uni sumkasidan chet el rusumli to'pponcha o'qini topib olgandim. Sanjana aynan shunday to'pponchadan yaralangandi. O'z kirdikorlarini yashirish maqsadida u meni o'zini tansoqchisi qilib tayladi. Avval ishni yaxshilab o'rganib chiqish kerak. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Agarda tekshiruvlar natijasida chindan ham Ranaga qarshi choralar ko'rilish kerakligi aniqlansa, ruxsat olasan. Ammo biror ishonchli dalil isbotlarsiz Ranaga qarshi ish ochishing yaxshilikka olib kelmaydi. Nega tushunmaysan shuni? Hammasini yaxshi tushunib turibman. Aynan mana shu qoidalar doim politsiyani qo'llarini bog'lab turadi. Shuning uchun ham bizda jinoyat ortib bormoqda. Qo'limizda qurol bo'lsa ham, undan foydalanish uchun rahbariyatdan ruxsat olishimiz kerak. Jinoyatchilar esa hech kimdan ijozat so'rab o'tirmaydilar. Qurollarini qo'llariga olib bemalol o'g'irlik qiladilar. Qotillik sodir etadilar. Biz politsiyachilar esa ehtiyotkorlik bilan ish tutishimiz lozim. Har bir qadamimiz uchun rahbariyat oldida javob berishga majburmiz. Yumshoq o'rindiqlarda kerilib o'tirgan go'yoki qonunni himoya qilayotgan rahbarlardan ruxsat olishimiz kerak. Buning o'rniga bizni himoyamizga muhtoj oddiy odamlar tinchligi, halovat haqida qayg'ursak, bu bilan nima demoqchisan? Seningcha politsiyachiga istagan jinoyatchini o'ldirish huquqi berilishi kerakmi? Davlat qonunini buzishga hech kimning haqqi yo'q. Mana shu ahmoqona harakatlaring bilan politsiya departamentida o'zgarishlar qilmoqchimisan? Bilib qo'y, qancha urinma baribir maqsadingga yeta olmaysan. Agar har bir politsiyachi men kabi ish tutganda ko'p narsalar o'zgargan bo'lardi. Agar qonunga o'zgartirishlar kiritilmas ekan, jinoyatni yo'q qilishga hech qachon erishib bo'lmaydi. Shuni bilib qo'ying.
Bo'ldi, abqay bas yetar. Xajingdan oshib ketyapsan. Shu paytgacha sen bilan ota sifatida gaplashayotgandim. Endi esa politsiya komissari sifatida seni so'nggi marta ogohlantiraman. Agar yana bir bor davlat qonunini buzsang, jinoyatchingga yarasha jazoingni olasan. Tushundingmi? Endi bo'shsan. Ketishing mumkin. Yaxshi, xo'p bo'ladi, ser. Ha, jazoga tortiladigan menman. Jinoyatchilar esa bemalol yurishaverishadi. Nahotki shu adolatdan bo'lsa, ularga dalil isbotlar kerak emish. Mayli, bugun dadamning so'zlarimga ishontira olmadim, ammo shunday kun albatta keladi. Men bunga ishonaman. Hech qanday dalil isbotlarni topishga harakat qilmayman. Men o'zim uni jazosini beraman. Faqat men. Mahender Singh Rana qarab tur hali. Sen bilan albatta hisob kitob qilaman. Albatta. Abhay. Fanjana? Abhay. İltimos, tugmasini taqib qo'y. Bunchalar jiddiy bo'lmasangiz, janob. Qayerdan ham sizga ko'ngil berdim? Ishlaman. Ma'lumotlar ishonchlimi? Ha, sir. Hozir boraman. Hoy, menga qara. Zafar shu yerda turadimi? Ha, janob, biror ish qilgan shekilli. Kecha kechqurun politsiyachilar kelib uni olib ketishdi. Inspektor Tivari. Iye, Sher Singh sohib, o'zingiz bilasiz-u, men doim so'zim ustidan chiqaman. Lekin bu juda nozik masala. Ishni aql bilan hal qilmasa, oqibati yomon bo'lishi mumkin. Tashvishlanmang, muammoni o'zim hal qilaman. Tivari, Zafarni sen hibsga oldingmi? Ha, kecha kechqurun choy ichasizmi? Uni so'roq qilmoqchiman. Men uni so'roq qilib bo'ldim. U yaramas ichib olib qo'shnilarini bezovta qildi. Jamoat tartibini buzganligi uchun unga qarshi jinoiy ish ochdim. Choy ichasizmi? Tevari, u oddiy bezor emas, u terrorchilar bilan aloqador. Qo'ysangizchi, sir, siz adashyapsiz. Ey jonon, qani bu yoqqa kelchi. Kecha kechqurun u senga tegajoqlik qildimi? Ha, sohib. Hammasini tushuntirish xati deyo. Ana ko'rdingizmi, sir? Bor joyingga o'tir. Tevari, sen uni atayin qutqarib qolmoqchisan. Men uni so'roq qilishim shart. Hoziroq, tushunarlimi? Kechirasiz-u, sir, lekin so'roq qilishingizga ruxsat bera olmayman. Choy ichasizmi? Kamerani och. Bilasizmi? Tevari. Choy ichasizmi? Qo'y yuboring uni. Sir, iltimos. O'zingizni bosing, sir. Bosing, sir. Qo'y yuboring. Bo'ldi, qilinglar. O'zingizni bosing. Sir, bo'ldi. Qo'y yubor. Yetar. Sir, bo'ldi, bas qiling. Bas qilinglar. Ha!
shay pishay. Choy ichasanmi? Yaxshi, hammasini aytaman. Faqat meni urmang. Yuridik kollejda har yili o'tkaziladigan bayram tadbirida qizil kamzumli erkak M qatorida 8-chi o'rinda qotillik uchun yollangan. Kimni o'ldirmoqchi? Janob komissarni. Meni ushbu tadbirga taklif etganinglar uchun barchangizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sizlar advokat bo'lasizlar, kelgusida qonun himoyachisi bo'lasizlar. Bugungi tadbirga meni, ya'ni politsiya komissarini bosh mehmon sifatida taklif etishinglar sal g'alatiroq tuyulishi mumkin. Chunki hammaga ma'lumki, politsiya ofitserlari va advokatlar doim mushkishqon bo'lib ketishadi. Biz politsiyachilar hayotimizni xavf ostiga qo'yib, jinoyatchilarni hibsga olamiz. Siz advokatlar esa bir varaq qog'oz yordamida uni ozodlikka chiqarib yuborasizlar. Rostini aytadigan bo'lsam, bu bizga unchalik ham yoqmaydi. Ba'zan qaniydi barcha advokatlarni tutib panjara ortiga jo'natsak deb qolamiz. Bularni ba'zi hazil albatta. Quvonarlisi shundaki, so'nggi paytlarda politsiyachilar va advokatlar o'rtasidagi munosabatlar ancha yaxshilanmoqda. Politsiya komissar Mavrin shu yerdami? Ha, shu yerda. Эй, держите его. Нима гап? Ишланглар уни. Отпустите. Қой вар. Сэр, Абхай ташқарда полициячилар билан мушлашяпти. Абхай. Сэр, ана қотил сизни ўлдирмоқчи эди. Овозингни очар. Болоти гапартевари. Сэр, мен унга терговни ўзим ўтказиб бўлдим дешимга қарамай, мени доппаслай кетди. Albatta, men o'zimdan kattaroq unvondagi ofitserlarni hurmat qilishim kerak. Lekin u menga nohaq musht ko'tardi. Men unga iloji boricha xushmuomala bo'lib, hatto choy ham taklif qildim. Choy ichasizmi, qaynoqmi desam, u meni to'pposlay ketdi. Sir, sizga so'z beraman. Endi hech ham barga kirmayman. Sharob ichishni ham tashlayman. U meni ham urmoqchi bo'ldi. Uni vajohatidan yuragim ham yorlay dedi. Meni o'ldirmoqchi bo'ldi, sir. Tushunyapsizmi? O'ldirmoqchi bo'ldi. Yolg'on gapiryapsan, nega aldayapsan? Hammasi yolg'on. Abhay, hammasi yolg'on, dada. O'chir ovozingni. Politsiya komissari Mo'una Abhay Protapchin, tartib-intizomni buzganingiz, politsiya ofitseriga tan jarohati yetkazganligingiz uchun 15 kunga ishdan chetlashtirilasiz. Sizning ishingiz departamentda o'rganib chiqiladi. Tekshiruvlar davomida siz har kuni kechqurun mahkamaga kelib, kun bo'yi nimalar bilan mashg'ul bo'lganligingiz haqida aniq hisobot berib borasiz. Tushunarlimi? Yodingizdan chiqibdi-da. Abhayni kundaliklarini hatto tekshirmasdan imzo qo'yib berardingiz. O'shanda men hech bo'lmasa o'g'lingiz qanday baholar olayotgani bilan qiziqib ko'rsangiz bo'lardi. Hammasi yaxshimikin desam, siz meni Abhayim hamisha to'g'ri ish qiladi. U hech qachon xatoga yo'l qo'ymaydi derdingiz. Shunday emasmi? Endi esa o'z o'g'lingizga ishonmay qo'ydingizmi?
Siz uni xuddi xavfli jinoyatchidek har kuni politsiya mahkamasiga borib, hisobot topshirishga majbur qilyapsiz. Buni nima keragi bor axir? Qo'ying oyi. O'zingizni qiynamang. Ularga qancha savol bermang, baribir javob ola olmaysiz. Men otamni menga bo'lgan ishonchini yo'qotib bo'ldim. Endi ular faqat dalil va isbotlarga ishonadilar. Ular endi men uchun ota emas, politsiya komissarlari xolos. Oddiy haqiqatlarni ko'ra olmaydigan jinoyatchilarni qo'g'irchoqga aylangan politsiya komissari. Nega indamaysiz, dada? Haqiqat aytib o'xshaydi. Uzr, ser, siz hozir gaplarimga ishonmayapsiz. Ammo bir kun kelib, haq ekanligimni isbotlayman. Sen? Ungacha esa siz o'z bilganingizni qiling. Men ham o'z xohishimga binoan ish yuritaman. Sushma. O'g'lim bilan gaplashib unga tushuntir. Agar u bundan keyin ham o'z bilgandan qolmasa, oqibatda undan ayrilasan. Biz o'g'limizdan ayrilamiz. Ayrilamiz o'g'limizdan. Sahib. Men Munnaman. O'sha janob komissar hayotiga qasd qilmoqchi bo'lgan qotil hozir Abbas tungi klubida o'tiribdi. Siz undan foydali ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Faqat ehtiyot bo'ling, sahib. Hammasini siz aytgandek qildim. Endi ketishim mumkinmi? Sahib, hammasi siz aytgandek bo'ldi. Ketaveraymi? Yaxshi xizmat qilding. Endi mukofotingni ol. Jon. В любви и сражении он всегда побеждает. Через несколько минут грянет гром. Я мне ради вона мене
U shu yerda. Meni ko'rdi. Endi nima qilish kerak, sir? Ehtiyot bo'l. Yaxshi. İşte ben sir. Hadi hayır desen. Kulüp orka tamamı da. Biz beni korup kaldı. Kel yaptı ne maklay sir. Ne maklay. Kaç. Sakıp. Hazır o menge tuvaladı ne maklay. Nima qilay? Begi, qochaver, to'xtama. Hozir meni tutib oladi. Nima qilay? Chapga burul. Xo'p. Sati, yetib olyapti. Nima qilay, sohib? Onga. Xo'p. Orja! Yo'ldan qochlaring. Qoch. Sohib, endi nima qilay? To'xtama. U menga yetib olyapti. Ayting nima qilay, sohib? Yugraver. U meni o'ldirib qo'yadi. Sohib. To'xta, otaman. Qo'lda to'pponchasi bor ekan. Qo'rqma, odam ko'p, baribir ota olmaydi. To'xta dedim. Sohib, u meni otib qo'yadi. Otmaydi. Nima qilay? Jana. Seni pancara ortada ko'rishman uchun juda achinarli, lekin nailoch. Otang hech qanday gapga quloq solmayapti. Zamonlar o'zgarib ketganini tan olgisi kelmayapti. Bugungi kunda katta rahbarlar ham pul, boylik evaziga o'z vijdonini sotishga ham tayyor. Siyosatchilar ham, kriket o'yinchilari ham, hatto menga o'xshagan ishbilarmonlar ham jinoyat girdobiga g'arq bo'lganmiz. Sen buni tushuna olding. Ammo boshqalarni ham shu oddiy haqiqatga ishontira olish qo'lingdan kelmadi. Meni ishontirding, biroq o'z otangni yo'q. Sen bilan boshlangan o'yinimda seni 3 marta mag'lubiyatga uchratdim, ammo sen o'zingni hamon g'olib deb hisoblayapsan. O'sha ko'chada sen do'pastagan odamni men yuborgandim. Senga yolg'on ma'lumotlarni bergan o'sha bezorni ham men qamoqqa tiqqandim. O'sha sen otib o'ldirgan bechora ham meni buyrug'imga binoan sen bilan quvlashmachoq o'ynaganida. Sen uni oyog'ini poylab, o'q uzganding, lekin o'q uni ko'kragini teshib o'tdi. Chunki men o'sha paytda unga o'tir deb buyruq bergandim. Qo'y yubor uni. Qo'y yubor. Go! Go!
Rana, seni sog' qo'ymayman. O'yining o'z yakuniga yetdi. Seni o'ldiraman. Vaziyat o'zgargan. Sen buni tushunmayapsan. O'z boshimchaliging o'z boshingni yedi, mana oqibat. Esingdan chiqqan ko'rinadi. Boshqalar o'ylashni to'xtatganda Rana o'ylashni boshlaydi. Abhay, aybdor emas. O'zingiz aytingchi, agar kimdir ering qotil desa, nahotki men shu gapga ishonsam? Yo'q, aslo. Shu singari o'g'limiz ham biror sababsiz hech kimni o'ldirmaydi-ku axir. Iltimos, o'g'limizni qutqaring. Yolvorib so'rayman. Sudga borib, Abhay begunoh deb ayting. Iltimos, boring. Iltimos. Пожалуйста. Esizdami? Bundan Bundan 26 yil muqaddam o'g'limiz bo'lishini orzu qilgandingiz. Bugun sizdan o'g'limni menga qaytarib berishingizni o'tinib so'rayman. Iltimos, o'g'limni menga qaytaring. Uni qutqaring. Bolaginamni asrab qoling. Iltimos, o'tinib so'rayman. O'g'lingni qutqaraman, lekin bir shart bilan. Menga va'da berishing kerak. U ozodlikka chiqqach, uni politsiya xizmatini tark etishiga ko'ndirasan. Ortiq uni politsiya formasida ko'rishni istamayman. Va'da ber. Qasam ich. Janob sudya, o'shanda politsiya komissari Abhay Pratapsing o'z xohishi bilan ariza yozib kelgandi. Men esa uni arizasini qabul qilmadim va unga bir jiddiy jinoiy ishni topshirdim. Shundan so'ng u o'sha marhum jinoyatchi izidan tushgan. Abhay Singh jinoyatchini tutmoqchi bo'lganda, u unga qarata o'q uzgan. Shunda politsiya ofitseri o'zini himoya qilish maqsadida jinoyatchiga qarata o'q uzdi. Sizni yaxshi ko'raman, dada. Yaxshi ko'raman. Nima? Tinchlikmi, sohib? Sud Abhay Pratap Singhni ozod qildi. Polkovnik Shirikandni o'ldirish bilan bog'liq rejamiz endi nima bo'ladi? Hammasi o'sha rejamizga binoan amalga oshiriladi. Shu operatsiyani nihoyasiga yetkazmagunimizcha boshqa ishlarimizni chetga surib turishga to'g'ri keladi. Barcha ehtiyot choralar ko'rilsin. Sanjana, men juda ham baxtliman, baxtliman. Qo'y yubor, tentak. Menga bir qara. Ko'rinishim chakki emas, xo'sh. Politsiya formasini xuddi birinchi marta kiygandek so'raysan. Sanjana, sen buni baribir tushunmaysan. Senga tushuntirib berishim ham qiyin. Har doim shu formani kiyganimda qalbim hayajonga to'ladi. Sanjana, bu forma har bir politsiya ofitseri uchun juda aziz va qadrli. Uning hayoti mazmuni. Uning boyligi, mana ko'rasan, o'sha Ranani ham albatta qamoqqa tiqaman. Qalaysan, shuna? Meni kutib olishga chiqdingmi? Xo'sh. Yaxshi keldingizmi? Bugun siz xush ko'radigan taom tayyorladim. Yuz qo'lingizga yuvib oling, men bir zumda dasturxon tayyorlayman. Sushma. Faqat bugun emas. Iltimos, Abhay bugun o'zida yo'q bo'lsa. Menga va'da bergansan. Ha, esimda.
Abhay bilan albatta gaplashaman. Unga hammasini tushuntiraman. Aytganlaringizdek qilaman. Siz uni politsiya formasini yana qaytib kiyganiga qanchalar xursand bo'lganini ko'rmadingiz. So'shma, men senga uni boshqa politsiya formasida ko'rishni istamayman degandim-ku. Borib patingni bajar. Yo'q, unday demang. Axir Abhay mana shu forma bilan birga ulg'aydi. U Abhay uchun juda qadrli. Hech narsani eshitishni istamayman. Bu forma hayotini mazmuniga aylangan. U formasiz yashay olmaydi. Iltimos. Boshqalarga ham tinch yashashga bermaydi. Yo kimgadir tan jarohati yetkazadi yoki yana kimnidir qotiliga aylanadi. O'g'ling politsiyachi emas, jinoyatchi. Jinoyatchilar esa politsiya formasini kiyishga haqlari yo'q. Men bunga yo'l qo'ymayman, Sushma. Seni iltimosingga ko'ra hayotimda birinchi marta yolg'on gapirishga majbur bo'ldim. Sudyaga yolg'on gapirib, vijdonsizlik qildim. Ortiq bunday sharmandalikka chiday olmayman. Qog'ozni unga ber, imzo cheksin. Dada, sizga imzom kerakmidi? Unda o'zim bilan gaplashing. Nega oyimga baqiryapsiz? Menga aytsangiz, o'zim ham qo'yib beraman. Hayya, aka. Anu, tashvishlanma. Bugun dadam bilan janjallashmayman. Axir umrimda birinchi bor dadam mendan nimada so'rayaptilar. Men ular uchun jonimni ham berishga tayyorman. Ularga esa birgina imzoim kerak ekan xolos. Meni tushundingiz deb o'ylagandim, afsus. Unday emas ekan. Meni politsiya formasida ko'rishni istamayapsizmi? Mayli. Men uni endi hech qachon kiymayman. Ayting, qayerga imzo chekay? Mana bunga. Yo'q. Sizni faqat politsiya departamenti qiziqtiradi. Sen uchun esa ishing muhimroq. Hech biringiz men haqimda, menga nima kerakligi haqida o'ylab ko'rdingizmi? Menga meni erim, meni o'g'lim, oilam kerak. Menga oilam muhimroq. Oilam. Formasiz u yashay olmaydi. Formasiz yashay olmaydi. Yoki kimgadir tan jarohati yetkazadi, yoki yana kimningdir qotiliga aylanadi. U jinoyatchi, jinoyatchini esa politsiya formasini kiyishga haqqi yo'q. Mashinani katta tezlikda haydashni nima hojati bor edi? O'zingni o'ylamas ekansan, biz haqimizda o'ylab ko'rishing kerak edi. Seni qanchalar yaxshi ko'rishimni bilasan-ku axir. Ahmoq bola. Ey parvardigor, o'z panohingda saqla.
Bete? Bola qol o'g'lim. Mana uni ol qizim. Bunisini ham. Bo, oya. Men uyga bormayman. Uyga bormaysan? Nima uchun? Axir ancha yaxshi bo'lib qolding-ku. Faqat biroz dam olishing kerak. O'z uyingda, oila davrasida dam olishga nima yetsin? Abxay, bir gap aytaymi? Sensiz uyimiz xullab qoldi. Qani tura qol. Yo'q, oya, dadam meni jinoyatchi deb o'ylaydilar. Shuning uchun ham jinoyatchi emasligimni, xato o'ylayotganlarni isbotlashim kerak. To'g'ri, haqiqat barqaror topmas ekan, men uyga qaytmayman. Adolat albatta qaror topadi. Unga hech kim kerak emas, faqat o'zi haqida o'ylaydi. Oyi, u o'zini kim deb o'ylayapti? Mayli, u siz ham yashaymiz. Sanjana, nima deb o'ylaysan? Ota-onamdan aloqada yashayotganimdan xursandmanmi? Shu ahvolimda baxtli bo'lish mumkinmi? Rana makkorlik bilan o'z oilamni menga qarshi qilib qo'ydi. Dadam bilan meni o'rtamizga ulkan devor solib qo'ydi. Shu devorni qulatmagunimcha men otamning yoniga qayta olmayman. Qayta olmayman. Abxay, boshqa narsalar haqida gaplashaylik. Yo'q, Sanjana. Endi men otamga Rana jinoyatchi ekanligini isbotlab berishim kerak. Lekin qanday qilib? Bilmayman. Ammo haqligimga va to'g'ri yo'ldan borayotganimga ishonaman. Haqiqat egiladi, ammo sinmaydi. Jonginam, bugun kayfiyatim a'lo darajada. Oh, naqadar go'zalsan, sevgilim. Qo'ysiz-chi, uyalmaysizmi? Uyimizda mehmon bor axir. Qarang, kim keldi? Choy ichasizmi? Yo'q, siz. Haligi o'shanda politsiya mahkamasida taklifingizni rad etib, sizga nisbatan nohaqlik qilganimni tushundim. Shuning uchun uyingizga bir piyola choy ichgani keldim. To'g'ri qilibman? Albatta, to'g'ri. O'zingizni o'z uyingizda o'tirgandek his qilavering. To'g'rimi, xo'jayin? Ha, bu sizning uyingiz. Juda soz. Unda sizlar gaplashib o'tiringlar, men esa choy tayyorlayman. To'xtang. Tevari choy ichishdan ko'ra uni taklif etishni xush ko'radi. Yaxshi, unda men ham sizlar bilan o'tira qolaman. Oy, ayollar, erkaklarni gapiga aralashmagani ma'qul bora qol oshxonaga. Xo'p, mayli, siz nima desangiz shuda, xo'jayin. Bora oshxonada, ishlaringni qil, bor. Bora qol. Xo'p. Tevari. Tevari. Yo'qotadigan boshqa hech narsam qolmadi. Endi meni na ishim bor, na oilam. Tushkunlikka tushgan ilojsiz odam esa har qanday ishga tayyor bo'ladi. Sen buni juda yaxshi bilsang kerak. Ha, juda yaxshi bilasan. Qani gapir. Xo'jayining uchun quchoqingni qurbon qilishga tayyormisan? Yoki oilang, farzandlaring baxti uchun men bilan hamkorlik qilasanmi? Kim ekan u bemahal kelgan? Sen? Axir senga xizmat haqingni to'lagandim, nega bu yerga kelding? O'z ixtiyorim bilan kelmadim, meni majburlab olib kelishdi. Otam majburladi. Otang? Ha. Rana va uning hamtovoqlari haqida nimalarni bilasan? Men hech qanaqa Ranani tanimayman. Bir-ikki marta ziyofatlarda ko'rganman.
O'zing ham Rana bilan hamkorlik qilasanmi? Gapir. Gapir, Rana hozir nima ish qilyapti? Uning rejalari qanaqa? Gapir, aytmasang o'ldiraman. Qani gapir. Bugun harbiy majmuani ochilish marosimida polkovnik shirikatni o'ldirishni rejalashtirgan. Bugun. Menga qara. Eshitaman. Sen 5-chi darvozaga, sen esa 7-chi darvozaga boringlar. Alo. Ko'shakni komissarga ber. Aka, sizmisiz? Anu, vaqtim ziq, tezroq bo'l. Xo'p, hozir. Qachongacha bir-biringizni arazlab yurasiz? Dada, akam. Sir, politsiya komissarining sobiq muavini Abxay Pratap Singh gapiryapti. Hozirgina ishonchli ma'lumot oldim. Bugun Rana va uning odamlari polkovnik Shirikandni joniga qasd qilishmoqchi ekan. Sir, ehtiyot bo'ling. Ma'lumotning to'g'riligiga ishonishingiz mumkin, sir. Hello? Alo, alo. Sir. Alo, janob. Joyingizga borib o'tiringlar. Dadam gaplarimga ishonmadilar. Menga qarang. Labbay. Yana bir marta barcha xavfsizlik tizimini tekshirib chiqing. Belgilangan rejaga binoan portlatish uskunasi vertolyot ichiga joylashtirildi. Polkovnik Shirikand o'z nutqini yakunlab vertolyotga o'tirishi bilan u portlaydi. Havoga ko'tarilgan vertolyotdan asar ham qolmaydi. Adolat kurashchisi polkovnik Shirikand shunday qilib u dunyoga rihlat qiladi. Sohib. Polkovnik Shirikand o'z ajali tomon ilk qadamini bosmoqda. Xush kelibsiz, sir. Marhamat qiling. Tashakkur. Har bir inson uchun vatan muqaddasdir. Ona vatanni himoya qilish har birimizning burchimizdir. Biz yashab turgan shu ona zaminimizni asrab avaylaylik. Farzandlarimizni vatanparvarlik, olijanoblik ruhida tarbiyalamog'imiz lozim. Shundagina mard, shijoatli ona yurti uchun jonini qurbon qilishga tayyor o'g'lonlar yetishib chiqadi. Biz hamisha dushmanlarimiz ustidan g'alaba qozonamiz. Hindiston armiyasi turli dinlarga e'tiqod qiluvchi askarlardan iborat. Biz bir-birimizni, dinimizni, e'tiqodimizni, urf-odatlarimizni hurmat qilmog'imiz lozim. Biz hammamiz Hindiston deb atalmish buyuk mamlakat farzandlarimiz. Hindistonga shon-sharaflar bo'lsin. Shon-sharaflar bo'lsin. Yasha Hindiston. Biz yagona oila farzandlari ona Hindistonimizni yovuz niyatli dushmanlardan saqlashimiz, himoya qilishimiz kerak. Biz o'z maqsadimizga albatta erishamiz. Hindistonning muqaddas bayrog'i osuda osmon uzra hamisha hilpirab turadi. Yashasin Hindiston! Yashasin Hindiston! Yashasin! Marhamat, sir.
Sir! Sir! Qochinglar! Qochinglar! Bomba portlaydi! Qoch, qoch, qoch! Janob polkovnikni to'sib turinglar. Abhay. Come on, come on. Tezroq, tezroq yuring. To'xtang, sir. Yuravering, sir, yuring. Vertolyotga bomba qo'yilgan, sir. To'xtanglar, vertolyotda bomba bor. Qochinglar, bomba bor. Qochinglar. Qayda. Qani gapir hammasini. Mahendir Singh Rana meni shunga majbur qildi. Majbur qildi. Hibsga oling uni. Xo'sh, endi menga ishondingizmi? Lekin qanday ish tutishingizni bilaman. Ranani hibsga olasiz. Uning ishi sudga oshiriladi. Yollanma guvohlar topiladi. Sud Ranani aybsiz deb hukm chiqaradi. Men doim qonunni qo'li uzun degan iborani eshitib kelaman. Ammo bu noto'g'ri qonun. Uni qo'li juda kalta. Rana singari xavfli jinoyatchilarni qo'lga olish uchun qonunga o'zgartirishlar kiritilishi shart. Toki biz politsiyachilar o'z burchimizni oqilona ado eta olaylik. Abhay. Papa. Dada. Papa. Dada. Tashvishlanma. Unga yetib ol. Jazosini ber uni.
vatanimiz mustaqilligiga osonlikcha erishilmagan. Biz ozodlikni qadriga yetishimiz, uni asrashimiz lozim. Tinchlik uchun kurash esa qurbonlarsiz bo'lmaydi. Yashasin Hindiston. Film tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.